Alo. O'tkir qo'y purish eshitadi. Nima qurbonlikqa qo'y? Qo'y. Qurbonlikqa qo'y deydi. Har kun mana shunday hayit bo'lsa ham mayli edi lekin. Uka, bo'lishi 50 ming dollar. Hali katalogni ko'rding, har xilcha qo'ylar. Aka, qo'y ham 50 ming dollar bo'ladimi? Qo'y tilladanmi? Tilla bobam 3.9 proba tilla, uka. Ye, onasini emsin. Bu tagiga nima dollar tashlagansiz? Zagut ketmaslik uchun dollar to'shab qo'yganman. O, qo'yni nonushtasini beringlar. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from. Bering qani singilcha. Ong asalcha. Ko'ryapsanmi? Senda yo'q sharoit bu qo'yda bor. Hattoki men qo'yga qarayotgan qizlarda ham muchali qo'y. Yana 2 million so'mga bering deysanmi? Hayda bu yerdan jo'ra. Qo'y boqish uchun qo'y kabi bo'ngsizlar. Mol boqish uchun ham qo'y kabi bo'ngsizlar. Men ham birinchi po'choq terishdan boshlaganman. Dadam shunda menga aytgan, "E bolam, po'choq ham bo'lmaysan" degan. Mana ko'rib turibsizlar, oydaygina motivatorman. Ustoz, savol maylimi? Nimaga shu oxiridagi qo'yni dumbas katta? Buni laqabi Qo'yiza. Qo'yiza, ha, ha, ha. Shu uchun dumbas katta. Qo'ydan zo'r daromad olish uchun qo'yni bir yil davomida umuman sotmangsizlar. Shunday qurbonlik boshlangandan million million, milliard milliardga sotasizlar. Ko'ryapsizlarmi, qo'y kuyim qanchalik darajada baland. IQ, IQ. IQ. Thank you. O'quvchilaringizga hayitlik qilib bittadan qo'y bermaysizmi? Judayam very good savol bo'ldi. Hayitlikni men emas, ishonch do'konlari beryapti. Har bitta 3 million so'mlik xarid uchun bitta sovg'a, 6 million so'mlik xarid uchun ikkita sovg'a, 9 million so'mlik xarid uchun 3 ta sovg'a. Xullas, va hokazo. Qancha savdo qilsangiz, shuncha sovg'a beraveradi. Bu hayitlik qachongacha bo'ladi? Хорошо savol bo'ldi. Hayit sovg'asi 26, 27, 28 may kunlarigacha davom etadi. Shashilib qolsizlar. Olaqay bo'lib to'lashga 700 ming so'mga beraman. Yo, yo, aka, tilla qo'ydami? Ololmayman buni. Tilla emas, kraskalar, kraskalangan bu. Yo, aka, rahmat, ololmayman, uzr. Ha, ko'rasan, hali yana hayit keladi-ku. You talk dirty to me. You talk dirty to me.